oqshom qo'ynidan go'yo baxtli bolalar ovozi kelyapti deysiz. Biroq bu yer fohishalar mahallasi. 2000 fohisha bu yerda ishlaydi. Ularning ko'pi ona. Har tong poyst to'la mijozlar kelishadi. Mana bu ayol bugun 3 dollar va tushlikka pul ishlagan. U 11 yoshda fohishalikka majburlangan. Bugun qizidan xavotirda. Qizim ulg'aymoqda, 11 yoshga kirdi. Uni ham yaqin orada olib ketib qolishlari mumkin. Bolalarni asrang jamg'armasi bu fohishalarning bolalarini olib o'qitmoqda, boshpana beryapti. Lekin bu qishloqdagi bolalarning soni mingdan ziyod. Ular bolalarini uradi, qiynaydi, qarg'aydi. Bola qarashni bilishmaydi. Biz tushuntirish ishlari olib boryapmiz. Mana bu qizaloqlar fohishalar qishlog'ida tug'ilib o'sgan. Lekin 13 yoshga kirganida u yerdan qochib chiqishdi. Men ataydan ovqat yemay ozib ketdim. Shuning uchun menga tegishmadi. Ularga do'mboq qizlar yoqadi. Yoshligida fohishalar qishlog'idan qochgan suhbatdoshim 7 yashar dugonasi qolib ketganini aytadi. Bir kuni onasi mijozini unga to'g'rilabdi. Dugonam shu oqshom o'zini osib o'ldirdi. Fohishalar qishlog'iga keladigan mijozlarning keti uzilmaydi. Qishloqdagi qizaloqlarning kelajagi esa mavhum. Birlashgan Millatlarga ko'ra, ta'lim uchun ajratilayotgan xalqaro yordam kamaygan. Mazkur mahallaning kelajagi esa mana shu qizaloqlarning nomusini qurbon berishga bog'liq.